Bas, o'ng tarafdan beradilar. Hech ham. Keyin ba'zi chap tarafdan beradi. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Sizga. Hayitga emas, bu Ramazonga tuhfa. Xullas, menga qarang. Bitta kafega kirdimda, hozir men lohga 17 maqtan qo'ydim. Bitta kafega kirdimda, vafli yedim. Shunaqa sodani mazasi gupillab kelyapti-da. И palon pul. Arzon, домашний, чёткий sini o'rgating. Венский vafli. Yo, indamadim. Ну чё? San. Ha, uyda manaman degan anavi qimmat magazin, qimmat kafelarda sotadigan vaflini pishiramiz. Xullas, bitta savol sizlarga. Kuydirgi proyektimiz bo'lardi, esinglardami? Borib ko'ramiz bilan. Hozir Dilnoz opam bilan ham olmoqchiman, shu proyektni davom ettirmoqchiman. San Nima deb gapir. o'ylaysizlar? Dilnoz opam qo'llaridan keladi. Lekin aytib qo'y, Dilnoz opamga nimadir yoqmasachi, men tilim bilan gapiraman, Dilnoz opam kelib, bas, o'ng tarafdan beradilar. Hech ham. Keyin bas, chap tarafdan beradilar. Hech ham. Lekin mendan battar nima deysizlar? Ana o'zlari olyaptilar ozgina. Yo'q, Men o'zim bo'lmayman, u yoq bu yoq. Man to'g'risi man Ha. hate ko'tara olmas ekanman. Man bu narsani bildim. Man konfliktdan uzoqdaman, Siz yiroqdaman. faqat hamma maqtash kerak. Yo'q, maqtash kerak emas, maqtash. Dilnozaxon, sanazori yo'q, boy tishirtlarni yorib yuboryapsiz, voy voy qilib. Heyterlar, sizlar uchun ota bobolarimiz juda ham zo'r moslama o'ylab topishgan. Aytib qo'y, shuni tiqadi. De, dabdala bo'ladi. Og'zingizga demoqchiman, gapirmang, gap qo'yadi demoqchiman. Bittasi yozibdi-yu, ukangizni anaqada kolyaskadan tushirib yubormaganmisiz mabodo deb kommentariyada. Tushirib yuborishgan, роддом dan ham tushirib yuborishgan, 5-6 marta yiqilganman ham. Ko'rmanglar, yoqmasam. Yo'q, menga bilasanmi, nima yoqdi? Man o'zimga o'zim savol berdim. Shu odamga nima ekan? O'lim tilaganligicha. Yuzinglarga umr tilaylar. Mana biz sizlar uchun shuncha harakat qilamiz, kontent. Bitta videoni olish mana shuncha vaqt oladi-da. Ramazon barchamizga muborak bo'lsin, hammamizga insof bersin, hammamizga sabr bersin. Biz sizlar bilan Ramazon oyi uchun videolarni olishni davom etamiz. Ibodatinglar qabul bo'lsin. Xudo xohlasa. Ibodatingga Hayit uchun ham juda chiroyli narsalar tayyorlaymiz, manfaatli bo'lsin. Biz sizlarni yaxshi ko'ramiz. Dilnoz, hamma narsani YouTube'da ko'rib qilaman. O'sha. Ketdi, quruq ye nima? Mana bunaqa ish kerak. Mana gapirib turing. Mana bunaqa qarang. Voy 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 voy. O'rtoqlar, bunga yoqdi ishtaha, bizga like bilan подписка. Biz sizlarni yaxshi ko'ramiz. Ramazoninglar muborak bo'lsin. Bo'larkan, bo'larkan, mana домашний, mana bunaqa ishlarda bunaqa shokoladlar bilan. Osh bo'lsin. Osh bo'lsin. Maza. Na like bossin, подписка qo'ying. Bezni qarang. Yo'q. Man bez. Sezyapman, sezyapman. Qarab turib Manga bosmadi. sanga qarab turib, menga like Uyat bosdi. emasmi? Подписка ni ham menga Bez. bos. Ular shuncha harakat qildi.